Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun men AQShda joylashgan Apple Store'ga tashrif buyurdim. Sababi Apple'dan eng arzon $599 MacBook Neo taqdimoti bo'lib o'tdi. O'shani hozir birgalikda ko'ramiz. Bu esa Apple Store'ga kiraverish va mana o'sha MacBook Neo narxi $599. O'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Ranglari 4 xil rangni tashkil etmoqda. Ko'k, oq, pushti, sariq rangda. Va bundan tashqari esa Apple Store'da turli tuman Apple aksessuarlari, Apple Watch va Apple'ga taalluqli juda ko'plab gadjetlarni topishingiz mumkin. Bu esa iPhone 17 Pro Max orange rangi va narxi $1199 ni tashkil etmoqda va bunga shtatlar solig'i qo'shiladi, taxminan $100 ni tashkil etadi. Va Apple Store'ning yonida boya ko'rsatganimdek Tesla magazini joylashgan va bu yerda buni qaranglar do'stlar. Tesla Optimus. Ushbu robotning narxi naqd $35,000 ni tashkil etar ekan va kelasi yil sotuvga chiqishi kutilmoqda.